Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar, Akmal Jumayev kanali obunachilari. Mana, Xudo xohlasa, yaqin kunlarda ana mana deganimizcha ham Yangi yil kelib qoladi. Yangi yilga har bitta xonadonga bozorlik qilish uchun, bayramni yaxshi o'tkazish uchun pul kerak bo'ladi. Kimga yaxshi daromad topish, yangi yilga xonadonga bayram puli ishlash niyatida bo'lgan fuqarolar bo'lsa, Akmal Jumayevga aloqaga chiqasizlar. Akmal Jumayev pul topish sir sinoatlarini o'rgatadi juda qisqa muddatda. Telefon raqamini aytib o'taman. Siz dunyoni qaysi nuqtasiga yashashingizdan qat'iy nazar bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Telefon raqami +99 8 yana 99 775 11 81 telefon raqamlariga bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Imo, WhatsApp, Telegram kanallar ishlab turibdi. Ovozli xabar qoldirsangiz, vaqtim bo'lganda javob berishga harakat qilaman. Akmal Jumayev xizmatingizda sizlarga yaxshi-yaxshi daromad, pullar topish sir sinoatlarini o'rgatadi. Sog' bo'linglar.